Ben şu raksı organizm kirek. Ay kaytadan kiramızı mazam. Bugün 4-5 ab kisin, ab kraman verirler. Ta uşa raksı yadlamama genimce bitti seans ki 10 maddeyem kirgen küllerimiz bugün. Eğer sahnede noto'g'ri icra bulsa, sizi tufliler bile üredi. Ular korkmuyordu, sahnede tufli atardı deyişiyordu. Şu bile uykumu yukattım. Kimdir bana saçımdan şimdi tort kıladı da, bürülel mi yapman? Tortup sudurup gidi yaptı. Doğru haneden çıkış günümüzde hocayla mutfak. Baktlı bulamandı. İmkaniyat hemen arsa haklar siz baht topştu uzakıyın. Solum Farg'ona vodiysida o'tgan ijodiy safarimiz davomida ko'p mashaqqatlardan g'olib o'tgan. Hayoti havas qilishga loyiq. Nozik jussasida qancha kuch-quvvat, bardosh, qancha ezgulik bo'lsa, barchasini go'zal amallarga sarf qilib yashayotgan bir qator ayollar bilan tanishdik. Bugungi qahramonimiz ham ana o'shalardan biri. Nargiza Yunusova qo'qonlik. Qahramonimizning kasbi ayollar kiyimi texnologiyasi bo'yicha texnolog bo'lsa-da, u bolaligidan raqsni sevgani bois bu san'at sohasini asosiy ishi bilan bab-barobar olib bormoqda. Oldindagi daqiqalarda o'z orzu qiziqishlarini himoya qila olgan ayol kechmishlari haqida hikoya qilamiz. Men ishchi oilasida tug'ilganman. Dadam xudo rahmati yong'in xavfsizligida shofyor bo'lib ishlaganlar, onam uy bekasi bo'lganlar. Ta'limga e'tibor berishardi onam rahmatlik. Hamma fanlarni 5ga yakunlasak, ayam dadam bizni rahbarlantirib tog'li joylarga 1 oy dam olishni shakllantirib berishardi. Qahramonimiz o'zi bilan opasi aslida ota-onasining tilab olgan farzandlari ekanini aytdi. Nargiza raqsni sevib qolganida u hali bola edi. Maktabdagi tadbirlarda ko'proq hind raqsi bilan ishtirok etardi. Go'zal ijrosi sabab tengqurlari, tadbir tashkilotchilari, katta-yu kichik mahalladoshlari unga hind qizi deb nom berishgan. Men raqsga qiziqishim o'zi aslida bunday bo'lgan. Mana shu Nabiyev kinoteatriga yaqin atrofda yashayardik. Ayam, dadam, opam kechki seansga hind kinofilmlariga olib kirishardi. Hind kinofilmlaridagi raqslar juda ham meni o'ziga tortardi, ayniqsa milliy raqslari. Boburiylar avlodiga bog'liq bo'lgan Buyuk Sulola kinosi bor, o'shandagi kathak raqslari yoki Umravjon filmidagi kathak raqslari juda meni o'ziga tortardi. To o'sha raqsni yodlab olmaganimcha bitta seansga 10 marta ham kirgan kunlarimiz bo'lgan. Hind raqslarini maromiga yetkazib yodlab o'rgandim. 1986-yil. O'shanda qahramonimiz 10-chi sinfni bitirish arafasida edi. Bir kuni bizning maktabimizga Zikir Muhammadjonov kelib uchrashuv o'tkazdilar. O'sha tadbirda maktabimiz rahbariyati shu iste'dodli, talantli qizimiz deb men tavsiya etishdi va o'sha tadbirda raqs tushib berdim. Keyin Zikir Muhammadjonov aytdiki, siz Toshkentga borib o'qishingiz kerak, yo madaniyat instituti yoki teatralni yoki xoreografiyaga desiz, lekin iloji bor deyishdi. Keyin men xursand bo'lib uydagilarga kelib aytdim. Zikir Muhammadjonov aktyor bilan uchrashuv bo'ldi. Toshkentdan bir tali aktyorlar kelishdi. Ijro etib berdim. Shunaqa Toshkentda o'qishimni tavsiya etishyapti deganimda avvaliga indashmadi. Ayam ham dadam ham indamadilar. Arada bir oy o'tdi. Endi bitiruv kechamiz. Qo'limizga shahodatnomalarini oldik, uyga keldik. Men endi shu yo'lda tanlayman. Nima deysiz? Ayam dadam o'tiring qizim menga. Mayli, men siz qiziqasiz, sizga ishonaman, bizni uyaltirib qo'ymaysiz, lekin bizda odamlar atrofda tushunib olish darajasi ancha qiyin. Qolaversa san'atni nonini yeyish juda ham oson emas, dedilar. Keyin mayli, siz ikkinchi darajada shu narsani yuriting, biz qarshilik qilmaymiz, lekin xohlagan boshqa bitta kasb tanlang deyishdi. Ozgina xafa bo'ldim, lekin juda ham xohlagan edim. Lekin opam tushuntirishni boshladi menga. To'g'ri tushungin singiljon. Ota-onam senga yomonlikni ravo ko'rishmaydi. To'g'ri oson bas. Hamuz ikki dona farzand bo'lganimiz uchun seni ham qo'yib yuborgilari kelmayapti deb endi opam tushuntirgandan keyin tushundim. Tirishqoqligi bois maktab direktori Nargizani maktabda ishga olib qoldi.
Shuningdek, unga o'qishga kirishda qo'l keladigan imtiyozlarni ham tushuntirdi. U bir yil ishlagach, Farg'ona davlat universitetining nemis tili yo'nalishiga imtihon topshirdi. Lekin ozgina ballim yetmadi mandatda. Keyin o'sha yerda mandat komissiyasidan keyin Tomsk, Tambov, Omsk bir qancha Rossiya davlatlarini nimaga jalb qilishga shu ozgina ball yetmaganlarga o'tirishgan ekan qabul komissiyasidan. Men yoshlik qilibmanmi, Omskni tanlab olibman. Keyin Omskga o'qishga institutga ketdim. Nimaga borsam sentyabrda qo'rchizagacha kartoshka terimiga olib chiqiladigan bo'ldi, havo sovuq, traktor kovlab berar ekan. Haligi joyda men o'zimni yakka sezdim. Dadamga telefon qildim men. Tuzimisan deb yig'layaptilar dadam rahmatlik. Men ham yig'layapman. Ketay deganda menga kuch yetmayapti. Endi o'zim tarlab qo'yganman o'sha yo'nalishda. Qaytib kel dedilar dadam. Hali joyda xafa bo'lmaysan dada, qaytib ketsam dedim deba. Yo'q, yo'q. Sen qaytib kelsang biz xursand bo'lamiz deyishdi dadam. Keyin bir vaqtda o'qishda davom etiryapman. 3 kundan keyin yotoqdan chiqib kelay tursam, uzoqda dadamga o'xshagan bitta inson turib qarasam, to'g'ri meni borishimni ham qara o'tirmay yetib boribdilar dadam. Keyin dekanatga uchradilar. Qizingiz yaxshi, intizomlari yaxshi, qobiliyati ham yaxshi ekan. O'qigin, senga sharoit qilib beramiz desam, keyin dadam yo'q, olib ketaman dedilar. Mayli, dokumentini berib yubormaymiz, ketinglarda yana o'ylab ko'ringlar deyish. Keyin dadam rahmatlik, keldik. Bir uli dokument bilan olib ketaman dedilar. Keyin yo'lma-yo'l poyezdda kelyapman. Dadam juda xursandlar. Meni qaytarib olib ketganlaridan xursand bo'ldilar. Nargizani ikkinchi bor ham omadi chopmagan bo'lsa-da, u bu sinovda bir hikmat borligiga ishondi. Men yevropeyskiy gruppada o'qidim o'shanda, o'zim yevropeyskiy gruppani tanladim. Liboslarni loyihalash, material videniya, matoh tanlash fanlari kirib kelgandan keyin qiziqishim ortib ketdi. O'zimda ko'nikma hosil qildim. Menga ko'p ustozlar yordam berishdi va o'sha ikkinchi ijodimni bajarishimga ham yetarli hamma sharoitlar yaratib berishdi. Lekin baribir tortdi san'at, ko'proq tortar edi. Goh-gohida butunlay shuni tanlaganimda boshqacha bo'larmidi degan ichimdagi bitta tuyg'imda o'tib ketar edi. Lekin yomon bo'lmadi, bunda ham kam bo'lmadim. 3ta guruhga bitirg'izdirdim. O'sha guruhamga shu mutaxassislikni o'rgatish bilan birgalikda xalilarni raqs san'atiga targ'ib qilib borardim. Ommaviy raqslar sahnalashtirib, ko'rik tanlovlarida ishtirok etib, viloyat, respublika ko'rik tanlovlarida ishtirok etishga muvaffaq bo'lganman. Bunaqa vaziyatlar bo'lib qolardi. Tadbir kuniga kelib, yo bitta qiz kasal bo'lib qolgan bo'lardi, yoki bir narsa bo'lib qolardi. Hali o'sha qizning o'rniga orqada tushgan qiz bo'lmasa, turib bunday tushib berib ketaverardim. Men shu uchilishiga ishga kirganimdan keyin 3-chi xalqaro yoshlar festivaliga konkurs e'lon qilindi. Bordim, Farg'onada bo'ldi, Farg'onani Al-Farg'oniy bog'ida qatnashdim. Birinchi shartida o'zbekcha raqs tushdim, ikkinchisi erkin mavzuda hincha tushdim. Bir vaqtda ayam keldilar, suyunchi ber deyishdi. Nimaga aytsam, hali konkursda birinchilikda olsan, Hindistonga borasan ekan dedilar. Mana shu raqamga telefon qilasan ekan deyishdi. Telefon qildim, aytishdiki, Farg'onaga mashg'ulotga kela olasizmi repetitsiya jarayoniga deb savol berishdi. Dadamdan so'radim. G'olib bo'lganingni o'zi bitta katta baxt. Men olib borib o'zim olib kelaman deyishdi. Har kuni azonda 6da Farg'onaga borardik. Har xil joy viloyatlardan qizlar to'plandi. Faqat sizga bitta savol. Hind kinofilmlaridan ko'rganmisiz? Agar sahnada noto'g'ri ijro bo'lsa, sizni tuflilar bilan uradi. Ular qo'rqmaydi, sahnaga tufli otadi deyishdi. Shu bilan uyqumni yo'qotdim. Ularda 6ta raqs maktabi bor-da Hindistonda. Katha, Kathakali, Kuchipudi, Odissi, Manipuri va Bharatanatyam. U Bharatanatyam uslubidagi raqslar juda ham chiroyli raqslar. Tavakkal xudo dedim ki, ayamatlikki tavakkal xudo qilgan qizim, lekin juda ijroni chiroyli qilyapsan. Raqsda tushkunda tomoshabinlar ko'ziga qaragin, tani qabul qilish darajasini bilgin. Siz sal bundoroq bo'lsa, tufli otib o'tirishni qarab o'tirmagin. Raqsda o'sha yerda to'xtatasan, kirib ketasan dedilar. Onam rahmatlik. Bordik Hindistonga tushdik. Turli millatlar, turli davlatlardan vakillar, talabalar, afrikalik ham, amerikalik ham, har xil millatlardan bor. Sahnaga e'lon ketdi. Kech chiqdim u, faqat qulog'imda o'sha onam aytgan gap, qarasam hindlar ijobiy olqishlayapti. Hindistondan olam taassurotlar bilan qaytgan Nargiza yana izlanishda davom etardi. Bir kuni yuz bergan noxush voqea qahramonimiz hayotiga yangi insonni kirib kelishiga sabab bo'ldi.
bir kuni ishga kelib tursam, ertalabda biz ishxonamiz yonida hammani midasmotrdan tibbiy ko'rikdan o'tkazadigan maxsus poliklinika bor. O'sha poliklinikani darvozasidan kirib ketib tursam, kimdir meni sochimdan shunday tort qiladi-da, birilolmayapman. Tortib sudrab ketyapti. Do deb baqirishga ulgurdim. İkinci etajda o'sha vaqtda Rahimjon aka degan jismoniy tarbiya o'qituvchisi bo'lardilar. Shartta o'ynaydi, ochtilarda. Ey yugur, yugur, Nargizani kimdir mashinaga tortyapti? Deyishdi-da keyin baqirdi, ey, mashinaning raqamini ko'rib turibman degan baqiruvdi ana qilishgandan keyin Halila meni itarib yubordi-da qochib ketdi. Bitta sherigini xiyol ko'rib qoldim xolos. Rassa qo'rqdim, bir hafta ishga kelmadim. O'sha biz ishlaydigan nima territoriya deydimi, sal og'irroqmi deykan, bilmayman. Shakka deyishdi, bitta qo'shimcha axranaga o'xshagan nima olamiz deyishdi. Keyin shu xo'jayinimni olishdi. A xo'jayinim meni vokzalda Qo'qon kunlari degan kunlari bo'lardi ilgari. Armiyadan yangi kelgan vaqtlar ekan, men ko'rmaganman. Men o'sha sahnada hind raqslariga qiziqardim. İkkita sahna qishdi kuni. Sovuq. Endi hind raqsida sarilar yub qabuladi. Yana oyoqlar lenchishingiz kerak. Sahnada chiqdim, ikkinchi sahnaga dadam rahmatlimdi mashinada olib borilib chiqdim. O'shanda ko'rishgan ekan, bo'ldi. Bo'ldi, undan keyin yillar o'tib ketgan, keyin menga men sizni oldin ham ko'rganman, 91 sahnada ko'rganman. Bilganman raqsga tushishingizni deb keyin to'ydan keyin aytishgan. Qahramonimiz ota-onasiga bergan va'dasiga sodiq qoldi. Bo'lajak turmush o'rtog'ining shartini ham barcha orzularidan ustun qo'ydi. 93 yili turmushga chiqdim. Xudo rahmatli xo'jayinim bilishardi, o'zlari bilishgan. Menga aytishgan, shu to'ydan keyin faqatgina to'garagingizni mayli yuritasiz, faqat lekin o'zingiz umuman sahnaga qadam qo'ymaysiz deyishgan. Rozi bo'lganman, chunki baribir ayol kishi uchun oila muhim. Bir yilda o'g'il farzandli bo'ldik. 5 yildan keyin qizim tug'ildilar. Qahramonimiz turmush o'rtog'i orziqib kutgan qizaloqni dunyoga keltirgach, uni nimalar kutayotganini bilmasdi. Negadir ko'ngli g'ash edi. Tug'ruqxonadan chiqish kunimizga xo'jayinim o'tib qoldi. Tayyor bo'lib turibman chiqishga. Metrkani bir kun oldin olib kelishgan. Oldimga opam keldilar. Ayam kiralmadilar. Hamma ayollari, kinoyim, xolam, katta qizlari, cho'lari turishibdi. Kim aytayapanki, tinchligimi? Zo'rg'a o'zlar ushlashib turishibdi-da. To'g'risini aytinglar, betob bo'lib qoldilarmi? Yo avariya bo'lishdimi? Yo birotta bilan mushlashib, achchiq ustida biron nima bo'ldimikin? Deb o'zim tinmay savol beryapman ularga. Keyin tog'am xotinlar aytdiki, baribir aytishimiz kerak, baribir bilish kerak. Dadamga telefon qildim, dadam keldi. Hamma quvonchda o'rniga to'g'ri xonada. Butun o'sha yerdagi doktorlar, hamma yig'i bilan kuzatib qoldi. Uyga yaqinlashganda keyin dada jicha to'xtay dedim. O'zimni yupatib, o'zimni qo'lga olishga harakat qilib uyga kirib bordim. Meni baqa hovliga olib kelishmadi qaynamlarkiga. To'g'ri o'zimizni uyimizga olib ketish qilish mumkin emas. Sog'lig'ini yo'qotadi deb qaynona onam o'zlari ham aqa olib ketinglar, bakka olib kelsalaring siqilib kasal bo'lib qolish mumkin. To'g'ri uyga olib ketinglar deb ruxsat berishdi. Oynakka qarab soatlab gapirardim. Men kuchliman. Yoshligimdan kuchli bo'lganman. Dadam o'g'il bola qiz qilib katta qilganlar. Men kuchliman. Kuchlisan deb faqat oynaga qarab shu gapni qaytarardim xolos. Ha. U haqiqatan kuchli bo'lishi zarur edi. Nargiza farzandlari uchun ham haddini tik tutishi kerakligini tushundi. Keyin shuni orasida Qo'qon shahar hokimligidan telefon bo'ldi. Gavharxon opoy ko'rgani keldilar direktorim. Menga dalda bo'ldilar, Nargizaxon hayot bu shunaqa, Alloh suygan bandasiga sinov beradi. Qarin Qo'qon shahar hokimi tadbirni sizsiz o'tmaydi deyaptilar. Deb ham ali xursandchilik bilan ham o'zlarini tutib ko'z yoshlarini ko'rsatmasdan bosh balitmeysterlikni qilalasmi dedilar. Keyin ha dedim.
faqat dedim ishtirokchi qizlarimni meni hovlimizga jo'natinglar. Birdaniga ko'chaga chiqmay dedim. Bir hafta hovlida o'sha muzikalarni jo'natib berib turishdi. Qizlarga raqslar sahnalashtirdik. Sahnalashtirdim. Keyin Azim akaga telefon qildimda Azim aka bitta iltimos, agar yo'q demasiz, ha nima dedi, tanova raqsini qo'shaylik. Shu tanova raqsi shunaqa raqski bütün ayolda istirobini, ichki kechinmalari shu raqs orqali ochib beriladi. Dedim ma'qul keldi, mayli sahnalashtir qilim, yakkami grup ommaviy qilib sahnalashtirib beraman dedim. Keyin yo'q deyishmadi. Bir haftadan keyin o'sha O'rda, Qo'qon O'rda qalasi yonida tadbir bo'lish kerak mustaqilligimizni. Bu 99-yil bo'layotgan voqea bo'lsa, 8 yillik mustaqilligimizni. Endi kelmasang bo'lmaydi maydonga, chunki maydonda fon gruppadagi anturaj qizlari bo'ladi, hammasini boshqarishing kerak deyishdi. O'sha motam libosda, qo'limda qizimni chaqalog'imni olib, har kuni mana shunaqa berishadi, boraman. O'rda qalasining darvozasi bor kiraverish, o'sha yerda qizlarim chaqalog'imni ushlab turishadi navbat bilan. Men o'sha tadbirni boshqardim. Birinchi bosh balitmeysterligim ana shundan boshlangan. Nargiza endi oilada ham ota, ham ona. U barcha mas'uliyatni bo'yniga olib, bir yiqilib, bir turdi. 2002-yili qo'shimcha ish oldim Temir yo'l kasb-hunar kollejidan. Chunki ishlashim kerak, farzandlar katta bo'lyapti, hamma narsa iqtisodga kelib taqaladi. Ota-onam yordam berishdi, juda ham ko'p yordam berishdi. Apam yordam berdilar. Keyin birdaniga sakrashini bo'lib, uchala ishxona ham ish yo'q. Tasavvur qilyapsizmi? Birinchi aqa bordim, otpiskadan qaytdim, temir yo'lga. Nargizaxon, sizni hurmat qilamiz, sharoitingizni ham tushunamiz. Lekin shunaqa sakrashini otpiskadan keyin ish bera olmaymiz deyishdi. Undan oldin 8-xona texnika bilim yurtidan o'zi rashot olgan edim. Maishiy xizmatga borsam, ettayam yarim stavka ishlardim. Koridorda o'zida yo'q javob berishdi. Xonalariga ham kirib ulgurmadim rahbarni. Uzr Nargizaxon deyishdi. Keyin yig'im turibdi. Aytibmanki, yo'q, chiqarmayman, ko'z yoshimni chiqarmayman. Chiqarmadim. Darvozadan chiqdim u. Ko'z yoshim yuvilib ketyapti-da, keyin uyga piyoda ketdim. Ko'z yoshlarimni artib uyga kirib keldim. Bunday onam qaradilar u. Ha, qapasan qizim dedi. Yo'q, ayaqa qapas, men charchadim, piyoda keldim deb. San ko'zlaringni aytib turibdi. Onangdan ishni yashira olmaysan. Ko'zlaring bir narsa deyapti, deyishdi. Aytmadim. Yo'q, ayaqa charchadim deb aytmadim. Ishsizman. Bosh qotib chorasiz qolgan Nargizaga kutilmaganda qo'ng'iroq qilishdi. Telefon orqali aytilgan taklif uning hayotini tubdan o'zgartirib yubordi. Telefon qilib qolishdi. Keyin men institutdan telefon qilyapman. Ismim G'ayrajon. Men sizni taniyman. Siz ham taniysiz, kursiz taniysiz deyishdi. Keyin, xo'p, tinchlikmi? Nimaga aytsam? 7 mart kuni deyishdi. Viloyat bo'yicha bizning institutimiz xotin-qizlar kuni munosabati bilan katta tadbir tashkillash kerak. Bu viloyatda topshirig'i. Sizga deyishdi 4 kun muhlat. Mana shu yerga kelib, institutni qizlarini tayyorlab berasiz deyishdi. Hali joyda men keyin aytdimki, uyat bo'lsa ham pulini to'laysizlarmi dedim. Keyin ha, albatta to'laymiz pulini deyishdi. Bo'pti, boraman. Faqat bitta shart dedim. 4 kun vaqt qopti. Birinchidan sizlarda umuman raqs bilan shug'ullanmagan qizlar nazarimda desam to'g'ri deyishdi. Menga 3 tochka repetitsiyaga sharoit qilib berasizlar dedim. Nima degani u deyishdi. Ertalabdan obedgacha 12 gacha yarim soat dam oladi, keyin yana 3 gacha, yana ozgina dam oladi, keyin 6 gacha. Hech kim hech qayerga tarqalmagan darajada tushligini, o'sha yarim tushligini o'sha yerga tashkillab berasizlar. Chunki vaqtdan yutishimiz kerak dedim. Xuddi shu sharoitni qilib berishdi. Teatrga bordik. Qizlarni 80-tacha qizlarni terib qo'yishgan ekan, ichidan bo'yi uzun, keyin
Oldan aytdim ki, raqsga qiziqadigan qizlar bir qadam oldinga chiqinglar dedim. Men tushaman, men zo'rman. Men raqsni yaxshi ko'raman degan qizlar bir qadam oldinga siljinglar dedim. Bir qadam oldinga qizlar chiqdi. Keyin ular diyoniga bo'yi uzun-uzun qizlarni terib oldim. 4 kunda tadbirni chiqardim. 6 raqs sahnalashtirdim. Nargiza bu tadbirda 80 nafar qiz bilan 4 kunda 6 raqs tayyorlab bergach, uni Qo'qon davlat pedagogika institutida ishga olib qolishdi. Mazkur dargohda faoliyat ko'rsata boshlagan Nargiza Yunusova o'sha yilning o'zida Tarona raqs ansamblini tashkil qildi. Shu orada pedagogika institutining mehnat ta'limi yo'nalishini maxsus sirtqi bo'limida tahsil olishga ham ulgurdi. Eng muhimi, u o'zi sevgan raqsni tashlamadi. Raqs san'ati ham nozik, buni hamma ham tushunavermaydi. Hamma o'zicha talqin qiladi. 5 minut yoki 3 minut ijro etadigan raqsda tayida oylab mehnat yotadi. Raqsdan umuman yiroqda qizlar bilan ishlaymiz. To ularni raqs qadam, raqs yurishini o'rgatib olganimizcha 3 oy ketadi. Ufor qadam bor. Men shularda to'la-to'kis raqs qadamni o'zini o'rgatib olganimizcha 3 oylab vaqt ketadi. Nargiza Yunusova bir yiqilib o'zi tura olgan sobit qadam ayol. Uning o'g'li 27 yoshda, oilali. Qizi esa hozirda Qo'qon davlat pedagogika institutida tahsil oladi. Ular ona ishonchini oqlashdi. O'g'lim, qizim, bilmasam o'zimni ish bilan ovutdim ko'proq. O'zimga bitta shior qo'ydim. Boshida aytmabman, o'sha qaytib yig'lamayman. Oynakka qaraganimda qayta-qayta baxtsizlikka chidagan baxtli. Agar baxtsizlikka chidasang, albatta baxtli bo'lasan. Albatta shuni yengib o'tsang, baxtli bo'lasan degan shiorni o'zimga dadil surib oldim. Hozirgacha ham shu shiorim baxtsizlikka chidagan baxtli. Qahramonimiz san'atga oshufta qalbini azrab qolgani uchun ham boshqalar ardog'ida yashayotgan bo'lsa, ajabmas. Baxtli bo'laman deb imkoniyat hamma narsa xohlaysiz, baxt topishda o'zi qiyin. Turmijam sog, ikkita farzandim, xudoga shukr ikkovini ham turmijasi sog, yurtimiz tinch, xudoga shukr yaxshi jamoada ishlayman, jamoam yomon emas, qo'llab-quvvatlashadi, hurmat qilishadi. Oddiy tikuvchi bo'lganimda kim tanishi mumkin edi? O'sha tikuvchiligim, o'qituvchiligimni o'qituv qilib yurgan bo'lardim. Shu sahnaga chiqib, tadbirga chiqib, el yurtni hurmatiga sazovor bo'ldim. Men o'ylaymanki, insonni kimni qanaqaligini kasbi emas. Kasbni yomon yaxshisi bo'lmaydi. Odamlarni o'zi yomon qilib qo'yishi mumkin. Siz qaysi kasbni egallashingizdan qat'iy nazar, siz o'sha kasbga sadoqatli bo'lish kerak. O'sha kasbga mehr qo'yish kerak. O'sha kasbga sadoqat bilan yondoshish kerak. Men shuni deb o'ylayman. Odamlarni gapiga qarasangiz, nimalar bo'lib ketadi? Ham o'zingizga o'zingiz darvozani yopavorasiz, imkoniyatni yopasiz. O'sha gapiradiganlar sizni oshingizdan, noningizdan yoki boshingizga musibat tushsa, hech kim yordam. Men boshimdan o'tdi. Boshingizga biror musibat tushsa, faqat o'zingizni ota-onangiz, jigaringiz, boshqa hech kim turib bermaydi. Men o'zimni dunyoyim bilan yashayman. Ko'proq ish bilan bandman. Hattoki hamma jamoa bo'lib o'tirgani vaqt topadi, menda vaqt yo'q. Unaqa yig'inlarga vaqt yo'q. Lekin to'y marosim, o'ldi marosim bo'lsa qolmayman. Hali o'tirib olib, suhbatlashib, yuringlashishga vaqtim yo'q mani. Mani o'zimni hayotim. Boshqacha dunyoda yashayman. Ijod qilishni yaxshi ko'raman, izlanishni yaxshi ko'raman. Paytla meni holatimdagi insonlar bugun bor bo'lishi mumkin. Mana shu ikkita yo'l o'rtasida bitta buzilmay qolgan uycha bor ekanda, o'sha yerda ijarada turganmiz. Shunas, mana shuncha krisa, ko'rsich qonlar yashardida, o'sha yerda men o'g'limni tishlab olmasin, anaqa bo'lmasin deb biz o'shalar bilan yashashga majbur chiqib qolardi ular. Juda qattiq kasal bo'ldim, COVID bo'ldim, reanimatsiyaga jon yetib qoldim.
televiziyani rahbari, raisini yoniga qanaqa yugurib chiqqanimni bilmayman. To'g'ri kirib bordim-da, o'sha payt ko'zimga hech narsa ko'ringan yo'q. Umrimda bir marta turmush o'rtog'imdan bir musht yeganman.